Xullas, o'zimiz hammamiz shirinlik tanladik. Eng zo'r maniki. Hamma adashdi bu yoqda. Adashdi. Adashdi. Yo'qmi demeyam. Puli kiygan qirg'iz sovunni ham yegan ekan. Assalomu alaykum. Xullas kalom, Qarshida biza yaxshi uyda maza qilib ovqatlanish, jangdan keyin og'aynilar davrasida maza qilib o'tirish maniki. Bir birini choyini ichib, bir birini shokoladini yeb, o'g'irlik qilib. Lekin man bu alohida tegmaygan, qaranglar, romantika. Faqat borki, mana bu fotoqo'zilardan ko'ra bitta qiz bo'lganda alohida tegma bo'lardi. Ikki kishi, ha. Mana qiz yo'qligi uchun mana shu sindirdimda. Qiz bo'lganda ikkiga bo'lib yeydik. Shahzodga ikki og'iz so'zing. Ha, bo'ldi. Shahzod o'zi, Shahzodlar o'zi yaxshi bola chiqmagan shahzodlardan. Shahzodlar yuborib qo'yamiz.